Üstüme biraz bol oldu. Oye! Oye! Hazır balam. Kolumda su kuyu var ya, oye. Hazır oğlum hazır. Vay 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 vay. Yana ne kıldın? Koç korda hap yaratsa kaldım. Üşüneyim ben bir gün ipti. Vay şuraya. Ne kıldın? Kuşlar soyup koy değil mi? Ha? Deden ki sen ne diyeyim? Niye korkasız? Oy. Kuşkar istirik. Fakat içki organı da muamması bu arada. İçeri buralı po gene gel. Uşağını kesip op taşladım. Keçe abart teştirtirip gelemen dödün. Muammasını taptın mı? Ha top diz oye. Muammasını topup keselden farkıp geldim. Azizme. Mabada bir an nima bo'lib qolsa nima qilamiz? Ha? Oye, judayam soddasizda. Ha nima bo'lardi? Qozonga bosib qozon kovob qilamizda. Niyating qursin seni. Axir bu dadani eng yaxshi ko'rgan qo'chqori-ku. Shuning uchun ham uni asrab qolish uchun operatsiya qildim-da, oyi. Ha? Operatsiya qilding. Meni na nini ipim qoldi. Na har tugim na dasturxonim qoldi. Yashaydi, oyi. Xavotir olmang, yashaydi. Xudoga shukur, hali shuncha yildan beri bironta qilgan operatsiya muvaffaqiyatsiz chiqmagan. Xudo asrasin degan bolam. Xudoga shukur. Qo'ling yengil. Menga qara. Hozir qo'lingni yuvganda, keyin kirib dam olgin, xo'pmi? Bir pasdan keyin navbatchilikka ketasan, xo'pmi? Xo'p, oy Hozir suv bo'lmasin. quyib beraman. Qo'llarimni yuvib olay. Xo'p, hozir shoshilma. Voy bolajonim, to'xta, to'xta, hozir o'zim suv quyib beraman. Ha, tinchlikmi dadasi? Kemasizdan turib, ko'k choy damlattirdingiz. Ishqilib qon bosimingiz ko'tarilmadimi? Ha. Yo'lda Qo'chqorni uchratib qolgan edim. Ha. Qancha asabiy tegsam ham miqqaytmay turaveradi ya. Siz ham qo'ymaysiz-da dadasi. Ab Qo'chqor ekani sizga tushi tegmasa. Shunda ham g'ashiga tegasiz-a. Keyin mamnaq qilib chidomiy yurasiz. Bo'ldi-da endi. O'lsin. Adovat ham shuncha yilga cho'zilmay. Sen nega uni Qo'chqorga deyapsan? Nega uni yonini olyapsan? Ha, mendan yoshlari ancha katta bo'lgandan keyin aka deyman-da. Keyin menga ularni oilasi ham, o'zlari ham yomonlik qilishmagandan keyin. Ha, yaxshi gapiraman-da. Shuncha yil birga hayot qozonida qaynasak ham qoning qo'shilmaydi menga. Bor o'g'lingni chaqir. Endi o'g'limni qonini icharkanlarda hech tinchlik yo'q ekan-da. Aleyküm assalam. Çay da. Çerçeve selam. Yaxşı yaptım selam. Sen Maliyet İnstitüsü'ne girişke tayarlı yapsan mı? 3 yıldan beri kiralmışsan Tunke. Kanca pulum gitti. Her yıl senge kanca pul sarıklar tayarlandıraman. Lakin her yeri yıkılıp gelesen. Dede, doğru üçüncü sesçi. Ben sizi yoksa hesapçı bulmayayım ben, bulamayayım benim. Bu sahne menge yok muydu? Ha bileman seni demeye kızı kışını. Maşine tutadığına usta bulmakçısan. Bir kemi kuşkar traktörçünün oğlu. Oğlum doktor bulganda. Benim oğlum timir tersek ustası bulmakçı. Ben hazır yakışı gene usta bulup koyayım ben. Bitti usta hanı aç vergenizde hoş şüphe et geçe en cimçi mücazlıya koyayım bulardım. Seni berber. Moliya institutiga kirgizaman. 10 yil bo'lsa ham bablu shu yerda o'qiysan. Hech qachon qo'ling qorinboyiga belanib, qo'lingdan moshina moyi hidi keladigan usta bo'lmaysan. Dedi, kechayu kunduz million u yoqqa, million bu yoqqa deb hisoblab o'tiradigan hisobchi ham bo'lmayman. Choy ichib. Ana, ko'rib qo'y, erki toyingga bergan tarbiyangni. O'zingiz ham bolani qiziqishiga qarangda. Sallarni ham qiziqishini ham. Lapashak. Bitta institutga kirishini ham eplolmaydi. Dushmanni bolasi chet elda o'qib keldi. Dushmanni bolasi say bo'lolmaydi to'nka.
Bolam, jahling chiqyaptimi? Ko'rmaysizmi ona? Nimaga o'zim yoqtirgan ishni qilishga qo'ymaydilar? Seni tushuntiribman, bolajonim. Endi dadangning fe'lini bilasan-ku. Xo'p desang qutulasan. Menga qara, o'g'lim. Har kuni ertalabdan repetitorga chiqib ketasan. Kech qurun bo'lganda qaytasan. Nima bu? Repetitor degani shunaqa uzoq bo'ladimi? Oyi, birga bo'lsam dadam yetmaysizmi? Voy. Tinchlikmi ishqilib? Ha, tinchlik. Nima bo'ldi? Men texnik universitetiga o'qishga kirdim. Hozir o'sha yerda o'qiyapman. Voy, o'g'lim. Dadang bilsalar, ikkimizni ham naqd o'ldiradilar-ya. Axir seni moliyaga kiritaman deb harakat qilib yuribdilar-ku. Bu yil tavakkal qilib moliya bilan texnik universitetiga topshirdim. Texnik universitetiga grant asosida o'qishga kirdim. Hozir shu yerda o'qiyapman. Dadam ketishiga esa qo'rqmayman. Annama bo'lganda ham yoqtirgan sohangda o'qiyotganing yaxshi. Lekin buni dadangga qana qilib aytamiz? Yo'q, oyi, aytmang. O'zi vaqti kelar. Ish qilib vaqti kelguncha dadang bilib qolib, terim ishilib olmasinlar-da. Qo'rqmang, oyi. Uningizda men borman-ku. Hay o'g'lim, o'zing qo'rqib adingni yashirib o'qishingni bekitib o'tiribsan-ku. Yana qo'rqmang, men borman desana. Mayli, nima bo'lganda ham omadingni bersin ilohim. Rahmat, ona. Bismillahirrohmanirrohim. Onasi? Va onasi. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hozir yaxshi keldingizmi dada? Ha, rahmat. Hozir. Voy, bo. Nimalar qildingiz? Ko'rmaysam, yurib turgan traktor taq etib to'xtab qolsa degan. Sovunni ber. Shuni amallab tuzatib, garajga qo'yib kelyapman. Yaxshi ham. Bunaqa ishlar hammasi qo'lingizdan keladi. Ha, endi shu ham qo'ldan kelmasa nima qilib yuribmiz traktor meni? Azamat navbatchilikka ketdimi? Yana so'rin beribdi. Ha. Navbatchilikka ketdi bolasi shumagur. Yana nima qildi bolang? siz so'ramayman, men aytmay. Ha. Ano qora qo'chqoringiz bor-u? Xo'sh. Bo'ldimi, suv bo'ldimi? Bo'ldi. Shuni deng. Nima qildi? Uxlatadigan dori berib, operatsiya qilib, tuzatibdi. Tuzatibdimi yo muzlatgichga bosib yubordilaringmi? Qo'rqmang, qo'rqmang. Tuzatibdi. Okey. Ha, tuzuk, yaxshi. Ona, dadam yaxshi ko'rgan qo'chqori. Mana tuzatib qo'ydim dedi. Bolam, baraka top ko'r. Ha, bu bolang katta bo'lguncha nechta quyon, tovuqlarni boshiga yetvardi-ku. Mayli. Esingdami? Nuqul kelardi-da, o'qishdan kelgandan keyin tajriba o'tkazardi hayvonlar bilan. Ha, esimda dadasi. Nimaga esimda bo'lmasin. O'zimiz o'qimaganimizga yarasha uzatilgan qizlarimizni, o'g'limizni o'qitdingiz. Mana hammasi oliy ma'lumotli, yaxshi-yaxshi kasblarning egasi bo'lib yurishibdi. Mayli, hammasi omon bo'lsin. Endi tezroq bu o'g'lingni boshini ikkita qilmasak. Ha, dadasi, yuring, uyga kiring. O'zi mana shu masala bo'yicha siz bilan gaplashmoqchi edim. Qani, yurchi. Yuring, yuring. Yur. Men bir to'la choyingizni ham olib kira qolay. Olib kel. Yuring. Kech qildim. Kech qildim. Bizda navbatchilik yaxshi o'tyapti. Tinchlikmi? Nimaga xomush ko'rinasiz?
Ya özüm şunday. Bir neçe aydan beri birge işleyapmiz u, lekin hiç ham sizni yaxshi kayfiyatda ko'rmadim. Hayotimda xursand bo'lib yuradigan voqealar yo'qdi. Shuning uchun ham kula olmasam kerak. Inson xursandchilik kunini yaratishga o'zi harakat qilish kerak. Aytishga osonda. Sizga yaxshi. Oilada kenja farzandsiz. Ota-onangiz bor. Ota-onangiz har kuni sizdan xabar olib qo'ng'iroq qilishganda sizga qanchalik havasim kelishini bilsangiz edi. Bizning oilada butunlay boshqacha sharoit. Qanday ekan? Hajjuda bo'lmaganda maslahatim bilan yordam berarman? Qaniydi. Hammasi birgina maslahat bilan hal bo'ladigan ish bo'lganda aslida hozir mana. Labbay eshitaman. Ha, shifoxonadaman. Xo'p bo'ladi, hozir yetib boramiz. Tinchlikmi, nima gap? Pichoqlangan bemorni olib kelishdi. Zudlik bilan operatsiya qilishimiz kerak. Ketdik. Gulchehra. Umid. Voy. Voy jonim. Gulchehra. Umid. Nima bo'ldi dadasi? Tinchlikmi? Shubakana. Shunaqa yomon og'riq beradi. Balki shamollatgandir siz dadi. Voy. Menimcha hozir birlagan oshi yedingizda ketidan choy ichib yotib uxlab qoldingiz. Balki o'shanga oshqozoningizda botayotgandir. O'rningizdan turib birpas hovlida yuring. Balki hazm bo'lib ketar. Men hozir sizga hazm qildiradigan dori beraman. Bo'kib qolganimda boshqacha og'riq bo'lardi. Voy, hozir boshqacha og'riq. Bu yerda falochi o'tirgandan ko'ra shifoxonaga borishimiz kerak. Qo'shimiz Azamat ekanmi? Navbatchilik kunlari bugun. Ko'rib tekshirib, javobini aytadi. Darro mashinada boramiz, kelamiz, dedi. Endi bir kami o'sha traktorchining o'g'lini oldiga boramanmi? Voy. Voy dadasi, u oddiy doktorlardan emas. U yosh professorlardan. Azamatni biram qo'li yengil doktor bo'pti deb qo'shnilarimiz juda ham maqtashyapti. To'g'ri aytibdi, dedi. Dada, mana ham do'stim kasal edi. Xorijda operatsiya qilish kerak deyishdi. Unga pul topish olmadi. Mana Azamat aka mollariga borishdi, operatsiya qildilar. Hozir bib binoyda mana chopqinlab yuribdi. Yuring, boraylik. Siz bekorga mensimayapsiz-da. Oldingdan oqqan suvni qadri yo'q deb shunga aytishadi. Nima desalaringdan bormayman. Bir kami endi otasini oldida tilim qisib o'b yurishim qoluvdi. Anqayib turmay, og'riq qoldirayotgan doringdan bersang-chi. Dada, yuring, boraylik. Voy jonim. Mana, oling. Voy. Borgingizda yaxshi bo'lar dedi. Bas qolasam bosilib qolar. Dori ta'sir qiladi. Mayli, bo'pti. Biram qaysar sizda. Xudoga shukr. Yigit hayotni asrab qoldi. Nomardlar. Bitta yigitni 5 kishi do'pposlashibdi. Oxiri kuchlar yetmay pichoqlashibdi. Pichoq ham jigarni ozgina tilib o'tibdi. Shunga qon ko'p ketgan. Jarohatlangan jigarni ozginasini kesib tashlashga to'g'ri keldi. O'zi ham baqvat yigit ekan. Ishqilib, keyinchalik asoratlari qolmasin-da. Jigar hamma a'zolar ichida eng tez tiklanadigan. Xudo xohlasa tez orada parhez va dorilar bilan o'ziga keladi. Men bu yigitni taniyman. Bizdan ikki mahalla tepada turadi.
Yaxshi, boksyor yigit. Yig'lab turgan singlisimikan? Qiz sevgilisi ekan. Qizni aytishi bo'yicha yigitlar shu qizni deb urushishgan. Kafeda o'tirganda yigitlar gap bilan tegajoni qilishibdi. Shunda yigit chidolmasdan mush turibdi. Shundan keyin janjal boshlanibdi. Bechora qiz. Qancha azob chekdi ekan? Qizni gapirasiz. Azob chekkan yigit-ku. Nega qiz bechora bo'ladi? Yo, doimo qizlarga qiyinda. Yaqinlari, ayniqsa sevgan inson azob cheksa, biz qizlarning yuragimiz tamom bo'ladi. Ha, endi bizning yuragimiz toshdan-da, biz azob chekmaymiz-da. Yo, men unday demoqchi emasman. Lekin qizlarga baribir qiyin. Ular ko'proq azob chekishadi. Ha, aytmoqchi. Boya hayotingizdagi eng qayg'uli onlarni gapirib bermoqchi edingiz. Gapimiz chala qoldi. Baribir ertalabgacha navbatchilikdamiz. Azamat Qo'chqorovich, sizni operatsiyaga chaqirishdi. Obbo, yana nima bo'ldi? Bilmasam. Siz ham qayg'uli hikoyangizni boshlay qolmadingiz-da. Mening taqdir hikoyam juda ham uzun, Azamat aka. Ha, jam maqtanib yotding-ku. Jazor mashina ustasiman deb. Bir deganda tuzatib qo'yardim-u, bitta zapchasi yetmayapti dedi. O'zingiz yaxshi o'qib qoldingizmi? Kechasi bilan voy-voylab chiqdingiz. Aytdim-ku, dori ichsam yaxshi bo'lib qolaman deb. Sizlar bo'lsalaring, traktorchini o'g'liga olib boraman deysanlar. Men unichi mol doktor deb hisoblayman. Ularni ja yerga urmayman dedi. Azamatdagi nafaqat o'zimizda, chetellik doktorlar ham ularga qoyil qolishgan. Doktorlik ishlarini ham chetellik himoya qilib kelganlar. Ekun vaysamasdan borib zapchasini olib keldi, mashinani tuzat. Olib kelardim-u, zapchas qimmat turadi-da. Talabada shuncha pul nima qilsin-da-da? Nima? Talabada deysanmi? Bo'lajak talaba deyapman-da dedi. Kelasi yil aniq talaba bo'laman. Bu ketishda seni talaba bo'lganingni ko'rmay o'tib ketaman shekilli. Hali Hind kinosida bor-u. Talaba bo'lib keldim dadasa, otasi yuragi yorilib o'lib qoladi. Xudo asrasin, dedi. Mayli, menga pul bersangiz, to'choqingizni gijinglatib chotib qo'yaman. Onangga kirib aytsang, qancha kerakligini berib yuboradi. Men bugun piyoda ketdim. Xo'p. Yaxshi borib keling. Xo'p. Ha, Qo'chqorboy aka, traktoringiz tuzaldimi? Tuzaldi, xudoga shukr, tuzaldi. Menga qarang, qizlaringizni, o'g'illaringizni o'qitib olim qilguncha o'zingizga zo'r mashina olsangiz bo'lmaydimi? Menga mashina nima kerak? Uyga bu yoqqa boradigan bo'lsam, xudoga shukr, Azamat o'g'lim g'izni tovib olib qo'ya qoladi. Traktorni o'zim uchun nafaqadar o'tirib qolmay deb ermak qilib men yuribmanda. Nega endi o'g'lingiz g'izni aytib olib qo'ymabdi manzilingizga? Hey Baxtiyorjon, men ataylab mana shunaqangi yayoy yuraman. Bu tana a'zolari uchun juda zarur narsa. Ya. Otdan tushsangiz ham, uzangidan tushmaysiz-a. Undan ko'ra o'g'limga so'zim o'tmay deb qo'yavering. Bolamga ortiqcha gapi kerak yo'q, xudoga shukr. Gapirmasimdan men nima demoqchi bo'lganligimni oldindan tushunib oladi. Ha, gapingiz o'tsa, nega shu yoshgacha uylantirmayapsiz? Hattoki men sizni o'g'lingizdan 10 yosh kichikni o'g'limni uylantirmoqchiman. Yo, doktor o'g'lingizni o'zi sog'lammasmi? Vaqti soat kelsa, albatta uylanadi. Sog'ligiga kelsak, o'g'lim xudoga shukr sog'. Bo'pti, yaxshi yetib ol.
Ha, onası? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Vohli kelib qopsiz-u. Hali ovqatim tayyor emas edi. Ha, mayli. Men o'g'limdan gaplashmoqchi edim. Qani o'zi? Tungi navbatchiligi og'irroq o'tibdi. Operatsiyalar ko'p bo'pti. O'shanga uxlayman. Deb kirib ketdi, dam olyapti. Uyg'otmang. Birpas uxlasin. Uyg'ot. Men hozir gaplashmasam bo'lmaydi. Ha, bu qachongacha uylanmasan, mahalla ko'yda meni sharmanda qiladi bu arzandang. Ha, dadasi. Agar bu mavzuda bo'lsa, o'zim uyg'ot beraman. Qachon shu mavzuda gap ochsam, nimanidir bahona qilib lip etib ketib qoladi. Yur, uyg'ot tez. Xo'p, xo'p, qani, keling. Men bir gaplashay. Azamat. Azamat. Tur. Tur bola. Ishxonadan telefon qilishdimi? Ha, yo'q, yo'q, ishxona telefon qilmadi. Dadani biroq o'z gapi bor ekan, o'g'lim. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Bir uyda tursak ham siz bilan juda kam ko'rishyapmiz, ha? Otagina? Ha? Mana avzoyimni ko'rib, gapi boshqa qibiryapsanmi? Menga qara. Onangga uylanaman debsan. Lekin o'sha uylanadigan kuningni oyi, yili, sanasi bormi? Obbo dedi jonim. Men qayerdan bilaman? Xudo xohlasa biron kun bo'lar. Azamat, bolam, sen ham bizni to'g'ri tushungin. Biz ham qarib qoldik, bolam. Seni ham bolalaringni katta qilaylik, ko'taraylik. Onangga rahming kelmaydimi, bolam? Ha? Uchinchi opangni uzatganimizga ham 5 yil bo'ldi, 5 yil. Ko'z ostingga olganing bo'lsa ayt. Yo'q bo'lsa ayt, onang ammaymining harakatini qilsin. Men de qari o'g'lingizga tegaman deb kimni ham ko'zi uchib turibdi. Voy, voy, voy. A sen roziman degin. Bitta qiz emas. A dadasi 10 ta qizni tahlab qo'yaman. Ha? Rasmiga qarab tanlab-tanlab chertib olasan. Men rasmga qarab emas. Qalbiga qarab tanlayman, oyi. Xudo xohlasa o'zim aytaman o'sha qizni yaqinda kimligini. Menga qara. Qachon? Yaqin kuningni sanasi bormi o'zi? Bo'lmasa oyi kunini ayt, qaysi kundaligini, qaysi oydaligini aytgin hech bo'lmasa. O'shanga qarab ish qilaylik onang bilan. Dada, oyi. Xudo xohlasa bir qarorga kelib olay, albatta sizlarga aytaman. Endi birpas uxlay, juda charchaganman. Qo'shnijon, uydamisiz? Hozir. Voy, opajon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Yaxshimisiz? Rahmat. Siz? Rahmat. Tuzemisiz? Yaxshi o'tiribsizmi, uylaringiz? Sog' bo'lasiz. Qani, yuring, yuring. Ne ostonada turibsiz? Keling. Yo, mayli, rahmat. Qo'chqor aka uyda bo'lsa-lar, noqulay edi. Voy. Nimaga noqulay bo'ladi? Ha, o'zingizni qo'shningiz. Qani, yuring, kiring, keling. Yo, mayli, rahmat opajon. Hovlidagi hosildan qo'shnining ham haqqi bor deyishgan. O'shanga ozinglar tegsin deb olib chiqqandim. Voy, baraka topgin. Mana, oling opajon. Voy, Gulchiraxon. Baraka toping, qo'shnijon. Har doim nimalarnidir ilinib turasiz. Alloh rozi bo'lsin. Yuring, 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 birpas o'tiraylik. Chiqib, birpas siz bilan gaplashib o'tirgilarim keladi. Bilasiz-ku, xo'jayinimning fe'llari sal chatoqda. Gulchiraxon, biz siz bilan xudoga shukr urushmaganmiz. Chiqib birpas o'tirib ketavering, xo'pmi?
Ha, o'zlarini ham tez-tez mazalari bo'lmay turibdi. Ha, nech marta yuring, qo'shnimiz Azamajonga ko'rsataylik desam, ko'rmaysizmi? Oyoqlarini tirab turib olganlar. Ha, endi nima qilamiz, o'rta? Fe'li shunaqada. Yaxshi bo'lib qolarlar, Xudo insob bersin. Men qarang. Hech bo'lmasa eringiz yo'q paytlarda chiqib turing. Ha, albatta chiqaman opajon. Mayli bo'lmasa, chiqinglar bizanikiga. Bo'pti, jaro, rahmat. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Mayli, rahmat. Chiqinglar, opa. Bo'pti, yaxshi o'tiring. Mayli. So'rab qo'ying bolalarni. Baraka toping. Oy, qo'shnim. Oy. Assalomu alaykum dadasi. Qayerdan kelibsan? Qo'shnimiz Nodira pandga chiqqandim. Azgina hovlidagi mevadan olib chiqqandim. Dushmanni hovlisida pishirib qo'yibdimi senga? Arazlagan bo'lsangiz, siz arazlagansiz. Men emas. Nodira pa qo'shnimiz qancha yaxshilik qilganlar bizga. Siz safarga ketganingizda shu Nodira pa bilan o'g'li Umidjonni kasal bo'lganda qancha boshida o'tirishgan. O'rgildim sizni bemani arazingizdan. Boring. O'ziniki, o'zaginikisa ya, toba. Azizxon, ishdan yana chiqdingizmi? Ha, endi chiqdim. Ha, men shu paytgacha ancha-muncha ishlarimni bitirib keldim-ku. Siz endi doktorsiz. Siz xohlagan vaqtingizda, xohlagan joyingizga borasiz. Men oddiy hamshira bo'lsam. Biz uchun ish vaqti endi tugadi. Ha, gap bilan mot qildingiz. Yuring, uyingizga kuzatib qo'yaman. Rahmat. Piyoda yetib olaman. Uyim yarim soatlik yo'l. Sizda maslahatli gapim bor. Iltimos, mashinaga o'tiring. Iltimos. Shunday gapiravering. Qanaqa gap ekan? Qaysi bemor ahvolini bilmoqchisiz? Bemorlar haqida so'ramoqchi emasman. To'g'risi, o'zim ham bemor bo'lib qoldim. Mashinaga o'tiring. Voy. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Ertalab ahvolingiz yaxshi edi-ku. To'g'risini aytsam, dardim og'ir. Bu muhabbat dardi bo'lsa kerak. Bu dardimga hech qanday davo topolmayapman. Voy. Buni nega menga aytyapsiz? Bu gapingizni sizni muhabbat dardiga mubtalo qilgan qizga ayting. O'sha qiz, siz bo'lsangiz-chi? Nima? Men? Bu bo'lishi mumkin emas. Men turmushga chiqmaslikka qaror qilganman. Nimaga? Aldanganmisiz? Yo sevgiga ishonmaysizmi? Yo'q, gapimda emas. Men hali birovni sevib ulgurmaganman. To'g'risini aytsam, dadamlar insult bo'lib yotib qolganlar. Men ularga g'amxo'rlik qilishim kerak. Onam bilan akam ancha yillar avval avtohalokatda olamdan o'tib ketishgan. Kelinoyim bo'lsa, mendan so'ng dadamni uyga sig'dirmay qo'yishlari mumkin. Shunga ham bunday qila olmayman. Bilasizmi? Ishga ba'zida kech qolishimni sababi ham shu. Ish orasida tushlik paytida yugurib borib dadamni ovqatlantirib kelaman. Ha, qiziq. Siz bilan 3 oydan beri bitta ishxonada ishlar ekanman, lekin hech ham hayotingiz haqida qiziqib ko'rmagan ekanman. Shunaqa azamat aka, bilaman. Yaxshi yigitsiz. Biroq menga uylanib halovat topmaysiz. Axir bir oyog'i ota hovlida bo'lgan ayol kimga ham kerak? Men bilan baxt kerisha olmaysiz. Men uchun esa dada jonim butun borlig'im. Shunday deng. Dadangiz o'zi nima deyaptilar? Gapira oladilarmi? Xudoga shukr, gapiradilar. Bir qo'l, bir oyoqlari ancha harakatga kelib qolgan. Faqat dadamlar ham har doim meni turmushimdan xavotirdilar. Mendan so'ng bir o'zing yolg'iz qolib ketasan, turmushga chiq dedilar. Lekin men ularni tashlab keta olmayman. Zulfiya, to'xtang. Zulfiya. Oshiq yigit, gaplashdi ham qotirding. Qo'chqor ketyapti-yu. Pratikonda yuradi-ya, kechmaganda ham. Bir qo'rqitib qo'yay.
ahmoqni katta kichigi bo'lmasa ekanda. Indamasa haddan oshib ketdi bu bola. Qachon aql kirar ekan bu bolaga? Ey toba. Ye? Unga bir gap bo'ldi shekilli. Baxtiyor? Baxtiyor. Baxtiyor. Nima bo'ldi ko'jon? Voy, nafas olishga qo'ymayapti. Uni tomon bir qinim olib ketdi. Hozir, hozir. Hozir orqaga suyangin. Hozir, hozir. Shoshma, shoshma, hozir. Hozir, Baxtiyor. Hozir, hozir, ko'jon. Hozir. Voy. Voy. Alo. Azamat bolam qayerdasan? Dada, majlisda edim. Zo'rg'a ko'tardim. Jon bolam, tez yetib kelgin. Baxtiyor akaning mazasi qochib qoldi. Dala yo'lida biz. Tez kel. Voy jonim. Yo'q, hozir qimirlamay o'tirib tursinlar. Men hoziroq javob so'rab yetib boraman, dada. Dada, qattiq siqilib ketmang. Hop, hop, hop. Xudo xohlasa do'stingizni albatta qutqaramiz. Sizni yaxshi ko'raman, dada. Bilasiz-a? Shuni unutmang. Ha bilaman jon bolam tez kel tez kelgin. Bo'p tez kel. Nafas olishni qo'ymoqdi. Hozir hozir. Azamat hozir yetib keladi. Baxtiyor ko'zingni och. Jon uka. Azamat hozir yetib keladi. O'zing baquvvat yigitsan-ku. Hozir ozgina orqaga suyangin. Ozgina orqaga suyan. Shunda ana qilib tur. Shuni yotib turgin. Hozir hozir. Hozir keladi. Ey Xudoyim, qo'shnimni o'zing asragin. Bolalariga o'zi bosh bo'lsin. Ey Xudoyim, ey. Ey Xudo, qo'shnimga o'zing shifo berginda. Baxtiyor, Baxtiyor, hozir yetib keladi. Jon uka, chida. Hozir. Hozir hammasi yaxshi. Alo. Alo, Azamat o'g'lim kelib qoldingmi? Baxtiyor akang qushdan ketib qoldi. Dada, ozgina chidab tursinlar. Men yo'ldaman. Ana sizlarni ko'ryapman. Tez yordam mashinasida kelyapman, dada. Tez kel jon bolam, tez kel, tez kel. Baxtiyor jon. Kelyapti Azamat jon. Ozgina chida akang. Ozgina chida. Jon uka. Ozgina chida. Hozir, hozir. Hammasi yaxshi bo'ladi.